Ha, корова kerakmi? Qancha? Ha, ko'ngildan chiqarib beraverasiz. 10 ming beraman. Yo, 10 ming kam. Ha, ko'nglimdan chiqqani shu-da, ko'nglimdan chiqarib deysan. Ha, ko'ngildan chiqarib sal dadilroq beradi odam. Ko'nglimdan shu chiqdi. Shu chiqdi ko'nglimdan. Ha. Ha aka, stanka pul bermaysizmi? Qancha? Qimmatingiz beravering. Nima? Qimmatingiz shumi? Ha, qimmatim shu-da. Ha, himmat qilib bering deyapsan. Himmat qilib 2000 beryapman, nima? Qimmatingiz past ekanda. Ha, zo'r ekan, qimmatim past ekan. Voy, bilmay yurgan ekanman, qimmatim past ha. Mana uka, tayyor qilib qo'ydim, ko'rib oling. Qancha bo'ldi? Ha, endi uka, el qatori beravering. Elni qatori qayerdan bilaman man? Ha, el qancha beryapti sizga? Men qayerdan bilaman? Aniq narx ayting. Voy, el qatori beravering. Yo'q, elni qator degan pul birligi yo'q-ku, opa. Nima qilyapsizlar? Aka, moshinani свеча sini almashtirib qo'ydik. Moshinasi чётко. Qancha bo'ldi? Ot bilan tuya bo'larmidi? Beraverasizda. Iltimos, ukachim. Издеваться qilma, xo'p? Точно narx ayt. Men otniki bilan tuyanikini qayerdan bilaman? Qayerdan bilaman man? Tavrabdan uyamoqchi edim. Bo'ldi aka. Sizlar ham mana ko'ngildan chiqarib berasizlar demaysizlarmi ish qilib? Yo'q aka, bizda aniq. Boshlang'ich 25-30 foizini to'laysiz, qolganini taqsim to'lov tizimi orqali 10 yilgacha bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Undan tashqari hozir bizda hayit munosabati bilan aksiya ketyapti. Agar bizdan xonadon xarid qilsangiz, dazmoldan tortib холодильник kacha yutib olsangiz bo'ladi. Ha, remontini ham qilib berasizlar o'zinglar. Ha, tayyor kirib yashaysiz bo'ldi. Zo'r-ku. Sizlar zo'rsizlar, bilasizlarmi? Mana aka. Rahmat. Qancha beray? Faqat iltimos. Ko'ngildan chiqarib bering, himmatingiz, el qatori bering, otniki bilan tuyanikiday bering demagin. Qancha beray? Точно ayt. Insof bilan bering. Bu Ya men tushunmayman. Bu qanaqa pul bo'ladi u insof bilan berish? Noinsof bilan berganmi kimdir? Rozi bo'lib bering. Yo rozi, man norozi bo'lib beramanmi? Точно pul aytsang man beraman-ku. Uka, nima man asoblayapsizlar?